Shartlaringni boshidan aytda bitta. Birinchi shart, ikkala qoshingni olasan. Ikkinchi shart, xotiningni olib chiqib sikasan. Uchinchi shart, butilkaga o'tirib turasan, orqa bachoq 10 marta turib, o'tirib turib, o'tirib turib. To'rtinchi shart. Nima dedim to'rtinchi shart? Og'zingni tikasan. Beshinchi shart. Beshinchi shart. Beshinchi shart nima berdim? Bitta shart ham berdim-ku, jalam. Nima shart berdim bitta? Ha, burgutni kallasini yulasan. Man burgutmi nima, tovuqmi o'rdaymi? O'shani kallasini yulasan. Mana 5 ta shart berdim. Men senga 5 ta shart berdim. Xonangni omiga filippinlarsin seni. Hammangni ketdingiz. Omingga sizga Sumurovni o'g'li bilan. Ota Sumurovdan. Man bu yerga ko'rsatmayman, lekin tikkanimni ko'rsatmayman, tushunyapsanmi? Bo'ldi, yonboshda tik, yonboshda tik. Yonboshda tik. Tik. Menda rahm yo'q. Sen meni rahmi kelib qolar ekan, Sardorni rahmi kelib qolib shartdan kech ekanmi deb o'ylama. Qon chiqsa meni jahlim chiqib, meni vujudi barkamolim uyg'onadi. Qonga tashna insonman men otag'i. Qonga tashnasi men bo'laman buyunamiga sizga ketlar. Surxondaryoyim meni. Bo'rim meni. Sizlar o'tdi, tezlar. Siz kimni g'azabini keltirma, siz kimni qahriga uchirama. Siz kimni qahriga uchirsang, chama urgan, Zeus urganday bo'ladi. Tezlash. Amma joningni ampamanlashsini kallangda soyaboningga sizga seni bilan. 25 yildan beri yosh bachchaga o'xshab kallasiga o'rzakonlar kepkasini kiyib oladi, harom. Bo'rzakonlarni gapirma, og'zingga sikayman seni, o'g'irlab keladi jonlar. Menga qara, ey, menga qara. Qo'lingni sizga seni. 8 ta tikib bo'lmaydi. Yig'sa sen u 8 ta.